Assalomu alaykum, bratim, qandaysiz? Mana qara, meni ulushimni vaqtida yetkazmasang, xotiningga hamma kirdikorlaringni aytib beraman. Oilangni buzib yuboraman. Har kun makarish, yeyish jonga tegdi, rais, bir osh qosh olib keling, bo'ldi gap yo'q. Sikaman hozir. Qimillaganingni sikaman. Assalomu alaykum, mani jon jigarlarim, akalarim, ukalarim, mehribonlarim. O, billa gandim, qandaysan? Ma, kayfda. Siz ukajonim, sizni ozgina miyangizni bir o'qitaymi bir. Ikkoving ham tez kelib, parkovkani oldiga o'tir kelib. Mana bu ikkitasi birga kardon teruvdik-da bular bilan. Veligi sotib bular pivo ichib o'tiribsizlarmi? Ko'tlar bular. 24 yil orqaga qaytib, dadangizga shunday gandonni bersam, iltimos mana shu gandonni taqib oling desam. Qachondan qilib berdim gandon to'qinga qo'ton bilan. Qo'toni довольно qarabsanmi? Uka, nima deydi? Qo'ton deydimi? Qani, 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 ha, pomba, ha. Tushib qo'yma faqat. Qani? Ha, yana, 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 ha. O, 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 to'xta, yozaman ustini. Voy, gandon tepma, o, o'laman hozir. Voy, o'laman. Ye, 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 ye. Iltimos, ko'tmasangiz tegmang tashaqqa. Ye, блядь. Ay, блядь. Блядь, блядь! Sikaman, sikaman, man san.